Ba'zan biz 3D modelimizni odam bo'yi balandligida ko'rishimiz kerak bo'ladi. Bu uchun position kamerani ishga tushirishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun biz view menyusidan toolbars ga kirib, large toolset ning old qismiga ptichkani belgilaymiz va ekran chap qismida instrumentlar jamlanmasi paydo bo'ladi. U yerdan odamcha ikonini tanlaymiz. Bu ikonchaning nomi position kamera deb nomlanadi. Bu ikonni kamera menyusidan kirib, position kamera matni ustiga bosish orqali ham ishga tushursa bo'ladi. Position kamera, ya'ni pozitsiya kamera vositasidan foydalanishning ikki usuli mavjud. Birinchisi, agar modelning yer qavatiga bossak, bizning kamera shu bosilgan yerdan 168 sm balandlikda joylashadi. Ikkinchi, yana bir usul bizga kamerani o'zimiz xohlagan tarafdan yo'naltirishimizga imkon beradi. Shunday qilib, keling ushbu ikkinchi usulni tekshiramiz. Biz yana position kamerani faollashtiramiz va bu odamning ko'zlaridan binoga qarab liniyani yo'naltiramiz. Shunda bizga bu odamning ko'zi balandligidan ko'rinib turgan holat bizga ko'rinadi. Agar 2000 deb yozsak, shu odam turgan tekislikdan kamera balandligi 2 metrga o'zgaradi. 2000 bu millimetr. 2 metrga o'zgaradi. O'lchov oynasiga bosishning hojati yo'q. Siz shunchaki o'zingiz xohlagan balandlikni sonlarda yozasiz va enter tugmasini bossangiz bo'ldi. Siz position kamera vositasidan foydalangandan so'ng ko'z belgisi endi kursor o'rniga paydo bo'lib qolganligini sezgandirsiz. Bu look around instrumenti, ya'ni atrofga qarash vositasi demakdir. Demak, position kamera vositasini ishlatganimizdan so'ng atrofga qarash vositasi avtomatik ravishda faollashadi. Look around vositasini instrumentlar jamlanmasidagi ko'z ikonidan ham faollashtirsak bo'ladi. Yoki kamera menyusidan kirib, look around ning ustiga bosiladi. Bu qarash vositasi bizga shu nuqtadan ketmagan holatda 360 gradus atrofga qarashimizga imkon yaratadi. Go'yoki biz yerdan qo'zg'almay, boshimizni atrofga qayirib qarayotgandek bo'lamiz.